Xitoydan katta assortiment yuklar keldi, akalar, qaranglar. Bu modellarimizni sizlar olishlaring uchun скидка narxida atiga 50 donasini 7 million so'mdan qilyapmiz. Buni qaranglar, akalar, nihoyatda go'zal. Ikkitadan kolonka, xarakteristikasini yaxshilab quloqlaringni katta-katta ochib olib eshitinglar, akalar. Uchala balon sakadiska, oldi привод, жидкость tormozli bo'ladi. Повышенный bor. Orqa tormozlari ham oyoq tormoz bosganda bittada ushlaydi. Ikkitadan kolonkalari bor. Oldida 5 ta fonari bor. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, 5 ta fonari bo'ladi. Kobalt kalitlari joylashgan. Undan tashqari bu yerda подставка lari ham bor. Oldi лобовой lari, akkumulyator Xitoyda original. Qo'qon qo'yib beradi, deyishmasin, o'sha narsani to'g'ri qo'yib beradi. 39 talik original akkumulyator qo'yib ishlatilgan. Undan tashqari bonuslari, зарядчик, kaska, боковой, hamma narsasini polilargacha qo'yib beramiz, короче. Xo'p, bizda hozir shunaqangi qanaqa свет bu? Kulrang свет, qora свет, undan tashqari undan keyingi modellarimiz qanaqangi скидка so'rasalaring, rasm tashlab bersalaring, скидка qo'yib yuboramiz. Скидка qo'yaveramiz. Mana hozir bular 7 milliondan tanlab olasizlar. Xohlagan partiyalaringdan bor, xohlagan firmalaringdan uyushtirib. Har Katta kuni partiya. tushiryapti mana. Mana ichkarida ham bor. Bemalol nechta desa bor. Nechta desalaring, xudo xohlasa chiqarib beramiz, akalar. Mana furada tushyapti yuklarimiz, mana. Katta partiya. Undan tashqari bunaqa 500 kilolarimiz ham kelgan. Mana. Issiqqina, mana qaynoqqinasi kelyapti. Undan tashqari bunaqa dizelli skuterlar bor, qaranglar. Nihoyatda. Dizelli skuterni вообще монстр. 180 куба manimcha bu. Mo diskisi qaranglar kattaligini. Odatiy skuterdan o'ta katta bu. Undan tashqari необычный ko'rinishda. Kesib bo'lganda обзор qilyapti sizlarga. Telegramni yozsanglar, akalar. Hali qo'yib bermaymiz. 900 dollar, 900 dollar, 450 dollar, bunaqa modellarimiz ham bor mana. Qanaqa model скидка qo'yishimizni istasalaring, aytsalaring, akalar, kommentariyaga скидка qo'yib beramiz, akalar. Xohlagan modellarni, xohlasang akkumulyatorlarni скидка qo'yaveramiz, qizig'i yo'q bizga. Dizelli skuterlar, bunaqangi uch oyoqli opalar minadigan skuterlar, mana bunaqangi ikki oyoqli skuterlar, xo'p, bunaqangi yo'l tanlamas veloskuterlar, dugali skuterlar, mana har qanaqangi modeli, cho'ntak modelli skuterlar, dizelli skuterlar, bozorda yo'q modellarni olib kelib bergan bunaqangi modellar. Akalar, kelinglar, inshaalloh chiroyli kayfiyatda, chiroyli inson bo'lsangiz, yuzlaringni yorqin holatda chiroyli qilib ishlarni bitkazib beramiz, akalar. Bayklarimiz ham 1400 dollar, akalar. Xudo xohlasa ishlarni bitkazib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi kunda ko'rishaylik.